Gapingiz? Hozircha Hech yozib qo'ying. Hozircha ansiratga cho'qinib turing, maylimi? Maylimi? Hozircha ansiratga cho'qinib turing, pastda yozayotgandingiz ansiratga. Shalom deb. Ansiratga cho'qinib turing, maylimi? Internetim siqishtiryapti. Voy jallab. Voy. Negativ yozmanglar, jonkalarim, jonlarim. Agar borib gостиницаga 5000 pulinglar bo'lsa kelaverasizlar. Гостиницада принимать qilaveraman. No, lekin uyimda emas, uyimni xayolinglarga keltirmanglar. Maylimi? Assalomu alaykum, alaykum assalom. Assalomu alaykum, jonli efirdasiz. Ruslan aka, kamerangizni oching. Sog'lar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Bu O'zbekistondasiz shekilli yoki siz ham Qirg'izistondamisiz? O'zbekistonda. Ha, O'zbekiston ekan. Ammo muhiti bormas ekan, jonim. Suxoy seks qila olmayman, kechirib qo'yasiz. Menga qaranglar, Moskvadagilar aloqaga chiqinglar, maylimi? U O'zbekistonda, Qirg'izistonda, Tojikistonda turib olib aloqaga chiqmanglar. Man suxoy seks qila olmayman. Ko'kragimni uchini rangi jigarrang, och jigarrang. Amimda jul yo'q, sipa-silliq. U man sizlarga telefon orqali amingizni juni bormi, yo'qmi, ko'kragingizni rangi qanaqangi degan gap savollarga mani bori yo'q tukum qimillamaydi. Ishoninglar, o'shaning uchun kechirib qo'yasizlar. Moskvadagilar aloqaga chiqinglar, maylimi? Ko'rsatingchi deydi. Hozir ko'rsataman. To'g'risida, hozir mana qaranglar, hammasi bittasi Qirg'izistonda, bittasi O'zbekistonda. Men bular bilan nimani gaplashaman? Maleta bo'lsanglar ekan, klitordan qilib o'ynasanglar ekan, man kayf qilsam. O'tirishimni qaranglar, bor kirdinglar. Voy challab deydi. Yo'q, jalab demanglar, men to'g'ri gapni gapiryapman. Moskvadaman deydi. Ammo tepaga to'g'ri keladiganlar go. Rohbarlikdan chiqdim, bermoqchiman, belim og'riyapti, mazam yo'q. Moskvadamisiz? Ha, Moskvadaman. Moskvadaman. Hazil hazillashyapman, balkon yana ko'ngillarga olib, yana anetda mani tema qilyaptimanglar, bittasi chiqibdi. Maryam degani beryapti ekan Moskvada deb. Bersam ham bolalarni qarab qo'ying deydi. Yo'q, bola yo'q. Nima, shanba bozor kuni menga выходной. Bugun dushanba-yu, bugun ham dam, bugun ham. Senimi?